Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Bugun mana shu ko'rib turgan ishimizni bitmagan holatdagi videorolik ham bor. Ikkalasini birlashtirib bugun ko'rib chiqamiz. Undan oldin ba'zi bir tunikafonga oid savollarga javob beramiz. Agar do'stlar jivoy holatdagi tunikafon qilingan ishlarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, Farg'ona viloyat Qo'qon shahrida sex kelib ko'rishlaringiz mumkin. Qilib qo'yilgan ishlar va o'zlaringa yoqqanini o'zlaring ko'zlaring bilan ko'rib qildirishlaringiz mumkin. Xo'p, do'stlar ko'pchilik so'rashadi, materialni bukib berasizlarmi deb. Albatta do'stlar, materiallarni tayyorlab berib, kerak bo'lsa dostavkasigacha qilib beramiz. Hozirgi kunda 028 dan 04 gacha tunikalarimiz var. Ya'ni material ichida bo'ladigan bo'lsa 95 ming so'mdan 130 ming so'mgacha qilib bera olamiz. Murojaat uchun ekranlardagi raqamlarga telefon qilib, albatta biz bilan bog'lanib, o'zlaringizni qiziqtirgan savollarga javob olishingiz mumkin. Qani bo'lmasa videoni boshladik. E'tibor bera turgan bo'lsangiz do'stlar, faqat karnizlari va oldidagi bakaynalari qo'yilgan bo'lishimiz. Mana do'stlar, bu ko'rinishdagi holat bitgan holati. Ya'ni ledlar bilan daroshkalar chotki qilib qo'yilgan shokolad palasalar bilan. Mana ko'rishlar mumkin. Bu holatda bu tarafdagi esa rumbik holat qotirilgan edi. Daroshkalar qo'yilmagan edi. Daroshkalar o'zini shablon olinib turgan holatdagi videorolik bo'lgan. Endi esa hozir sizlarga bitgan holatdagisini ko'rsataman. Bitta-bitta like bosib olasizlar. Mana do'stlar, bu bitgan holati ledlar qo'yilgan, ko'rib turgan bo'lsangiz. Daroshkalar bitqizilgan. Bu taraf daroshkasi shokolad aylantirib, karnizlar daroshkalarini terib qo'yilgan. Chiroyli qilib. Bu holatda tarnov qo'yilmagan akoshkamizni hozir tarnov qo'yilsa qanday holatga kelishini o'zlaring ko'zlaring bilan ko'rasizlar. Mana do'stlar, tarnov qo'yilgandan keyin shu holatga keladi. Bu holatda darvozaxonamizni o'zi qolgan edi. Hech qanaqa ish bo'lgan yo'q edi. Hozir prosta figuraga darvozaxonani ham bitqizib qo'yganmiz. Mana ko'rishlar mumkin, palasalar shokolad, doppicha, dvoynoy doppicha bo'lgan ledlarni qo'yib, chiroyli qilib bitqizib qo'yganmiz. Albatta do'stlar, videoga like bosishni, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Tunikafonga murojaat uchun ekranlardagi raqamlarga telefon qilib, biz bilan bog'lanishlaringiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling.